o'sha o'simtani katta bo'lib ketmasdan oldinroq operatsiya qilib olib tashlash kerak ekan. Qilaversin. Sizga nima? Oppa, pulini kim beradi, menmi? Boni kartida puli bor, kassaga to'lavering. Nima? Siz hali ham tushunmadingizmi? Ha, bular sizni pulingizni shilishmoqchi. Qo'ysangizchi, soppa-sog'siz. Dada, anu shotiringiz uyiga ketsin. Nega bu yerda o'tiribdi? Nima? Senga xalaqit beryaptimi? Men ham bolalarim bilan chiqib televizor ko'rmoqchiman, dam olaman. Men ketsam o'zim ketaman. O'zim sizni boshimga uramanmi? Oyjon, unda bizani kim boqadi? Nazokat satang. Erimni bitta sho'rvaga arzitmadi-ya. Nimaga? Yana nima qildi? Operatsiya qilish kerak deyishgan ekan. Nima kerak bor o'ladigan odamga operatsiyani deb ruxsat bermadi. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Hasan aka. Bugun nima bo'ldi deng? Nima bo'ldi? Ay, Nodira Xalilovnani olib ketib qolishdi. Iye. Tinchlikmi? Nega unaqa bo'ldi? Qayoqqa olib ketishadi? Pora bilan qo'lga tushdilar. Iye. Bu kasallarni davolaydigan shifokorga kim pora beradi? Bitta kasalni to'yi bo'layotgan ekan. Sog'lomsan deb yozib bering deb kiribdi. Pul beribdi. Opayam kasal yigitni sog'lomsan deb yozib, qo'l qo'yib beribdi. Keyin esa o'rtadan kirib, tappa bosishibdi. Sog'lom qizga uylanayotganmidi o'sha yigit? Ha. Shuning uchun pul berganda. Bo'lmasa zaks ruxsat bermaydi-ku. Bir bechorani bolasini balodan olib qolishibdi. Odamlarga nima bo'lyapti o'zi-a? Pul uchun iymonini ham sotib yuborishyapti-ya. Opani rangini ko'rsangiz edi. Oqarib ketdi. Qo'rqqanlardan qaltiradilar. Menga uyimizdagilarga xabar bering deb ketdilar. Dadasi, ovqat pishgandan keyin borib xabar olib kelaylik. Shu sen hammaga qarashing kerak. Hammaga qayg'urishing kerak, ha? Shu hamma senga tayinlab ketaveradi. Birortasi sen haqingda o'ylayaptimi? Seni qancha xafa qilgani esingdami? Qanaqa seni xafa qilgandi? Darrov esingdan chiqdimi? Mana, kofingiz ham tayyor. Rahmat. Zo'r bo'pti. Qani endi aytingchi, nimaga ajrashgansiz xotiningiz bilan? Ikkinchi bolam tug'ilgandan keyin xotinim ozgina nevroz bo'lib qoldi. Salga asabiylashib baqiradigan, bolalarni turtib uradigan, narsalarni otadigan shunaqa odat chiqardi. Keyin uni davolatdim. 1-2 hafta sal bosiladi, keyin yana boshqatdan boshlaydi. Keyin bitta psixolog tavsiya qilishdi. Xotinimni uni qabuliga yozdirdik. Bordik, gaplashdik.
Hamma narsa o'shandan boshlandi. Nimaga? Psixologlar oilani tiklashga yordam berishadi-yu. Men ham xuddi shu fikrda bo'lganman. Lekin yanglishgan ekanman. Bizni oilamizni buzilishiga aynan o'sha psixologlar sababchi. Balki psixolog aybdormasdir, yanglishayotgandirsiz. Men gapiradigan bo'lsam, aniq dalillar bilan gapiraman. Avvaliga bo'lak yashaymiz deb turib oldi. Ota-onam ham rozi bo'lishdi. Men ham rozi bo'ldim. Chiqib ketdik. Keyin esa Dadasi, mana. Yaxshimisiz? yaxshi, rahmat. Bolalarga qarovchi topishimiz kerak. Qarovchini nima qilasan? O'zing uyda bo'lsang, Asablarim chidamayapti. Chidolmayapman. Ularni urib yuboryapman. shuncha davolanyapsan, dorilar nima ta'sir qilmayaptimi? Ta'sir qilyapti. Lekin psixologim oiladan, bolaning tashvishidan uzoqroq yuring, deyapti. Mayli. Unda o'zingga ma'qul yordamchi top. Pulini beraman. Xo'p, bo'pti. Dadasi, Tinchlikmi? ustozlarim bilan retretga ketyapman. Reytreging nima? Ayollar jamoasi sayohatga chiqadi. Tabiat qo'yinida trening o'tkazamiz. Qayerda bo'larkan u reytring? Istanbulda. Tushunmadim. Qanaqa Istanbul? Esing joyidami seni? Bolalarni tashab reytringga balo bormi? Ha, ana yordamchi xotin bor-ku, o'sha sizlarga qarab turadi. Bo'lmaydi, hech qayerga ketmaysan. Bo'ladi. Men boraman deb qo'ydim. Pulini ham to'lab bo'lganman. Asabga tegma. Bormaysan dedim. Bir hafta 10 kun begonalar bilan ketasanmi shunda? Men tuzalishim uchun dam olishim kerak. Sayohat kerak. Bo'lmasa jinni bo'lib qolyapman. Sen kundan kunga o'zgaryapsan. Hech qanaqa o'zgarganim yo'q, tuzalyapman. O'zim uchun yashashni boshlayapman. Bormaysan. Gap tamom vassalom. Boraman. Kerak bo'lsa o'zim olib boraman. Agar yubormasangiz ajrashaman. Nima deding? Menga qara, Bolalarimni o'ylab o'zimni qo'lga oldim. Ota-onam aralashishdi. Bolalaring yetim bo'lib qolmasin, borib kelaversin deyishdi. Xotinim esa ketdi. Shundan so'ng bir nima bo'lsa ajrashaman deb qo'rqitishni boshladi. Uyimda men emas, xotinimning gapi gap edi. Bir hafta 10 kunlab yo'q bo'lib ketardi. Men ichimdan nimadir noto'g'ri ketayotganini bilardim. Kunlardan bir kun biz dam olishga chiqdik. Bolalarim varraga uchirgani yugurib chiqib ketishdi. Xotinim ham ular bilan birga toqqa chiqib ketdi. Shu payt telefonga SMS keldi. To'satdan men uni olib o'qidim.
SMSda eringni har oy pul berishga ko'ndirgan bo'lsang, demak, vazifani bajaribsan degan xabar bor edi. Nima bo'lganini ertaga ofisda gaplashamiz deb yozilgandi. Men xotinimga nima bo'ldi, nimaga unaqa o'zgarib qoldi desam, o'zim yordam so'rab borgan psixolog yo'ldan urgan ekan. O'zingnikini o'tkaz, pul ol, shantaj qil, sayohatga chiq. Xullas, mana shunaqa noma'qul narsalar. Xo'sh, keyin bormadingizmi psixolog yoniga? Nima foydasi bor? Bu xotinimni zaharlab bo'lgandi. Ajrashib ketdik. 2 bola unda qoldi. Haliyam ustozdan o'rganib, uni aytganini qilib yuribdi. Men ham 4 nafar farzandi bor ayollarni ajrashib ketayotganini eshitgandim. Hammasi emas. Ayrim chala savodlar internetda aql o'rgatadi. Keyin bilsam, yordamchi olisham avvaldan puxta o'ylangan reja bo'lgan ekan. Men ahmoq bilmaganman. Xullas, o'z qo'lim bilan o'z oilamni barbod qildim. Hamma narsaga vaqt davo. Balki yarashib ketarsiz. Men bilan sudlashib uyni, yana bitta mashinani undirib olgan. Har oy katta aliment to'layman. Lekin bolalarimga meni yomonlab, ularni menga qarshi qiladi. Endi o'ylab ko'r, shu insofdanmi? Yo'q, insofdan emas. Dildor, shuning uchun ham bolalaringni otasidan ayirma. Ular otasini ko'rsin, o'ynasin. Otani mehriga to'ysin, his qilsin. Shuning uchun ham uni yonini olayotgan ekansizda. Qorong'uda uylarni topa olarmikanmiz? Ha, topamiz. Nega topmaymiz? Ey, bolalarni bir o'zi qo'rqmasmikin? Yo'q, o'tirib turishar. Ertaga borsang ham bo'lardi. Yo'q, men opaga va'da berganman. Bugun borib uyingizdagilarga xabar beraman deb. O'zi nechta bolasi bor o'sha Nodir apayni? Adashmasam bitta. Atiga bitta bolasi bor ekan. Pora olib nima bor edi? Men ham hayronman. Menimcha o'sha Nodir apay pullarni yig'ib yursa kerak. Opa hammaga ham ochilib gapiravermaydilar. Rahbarlar o'zi shunaqa, matluba. Qo'l ostidagilarga sirni aytavermaydi. Mayli, dadasi. Mayli. Mana shu domga kiramiz. Qani yurchi? Yur. G'aybul aka, Labbay. men ko'chalarni bir aylanib kelaman. Yuragim siqilib ketdi. Mayli, yaxshi borib keling. Bu narsa kerak bo'lsa telefon qilarsiz. Xo'p, Eshikni o'zim yopib ketaman, o'zim ochib kiraman. mayli. Yaxshi dam oling. Bular yosh, xona qaynoq. Biroz yolg'iz yursin, hovri bosiladi. Mana senga qizim. Voy, Uxlamadingmi haliyam? buncha chiroyli. Dada, sizni tanimayapman. Nega tanimaysan? Dadangman.
Dada, sizga necha marta aytganman. Shu paytgacha meni eshitmadingiz. Mana endi gapir, eshitaman. Uylaning dirdim, yo'qdir deysiz. Endi ha desamchi? Rostdan. Rostdan. Oldin ko'nglimga masini uchratmagandim. O'shaning uchun yo'dirdim. Xo'p, endi uchratdingizmi? Menimcha uchratgan deyman. O'zi sen bilan o'sha haqda gaplashmoqchi edim. Xo'sh, xo'sh. Kim ekan o'sha ayol? Nargizaxon. Dada, u sizdan 30 yosh kichkina. U sizga to'g'ri kelmaydi. Otasi tengi odamga turmushga chiqishga rozi bo'lmasa kerak. Uni roziligini men o'zim olaman. Sen bu yog'ini o'ylama. Shunaqa deng. Shunaqa. Mayli. Siz nima desangiz shu. Baraka top qizim. Yo'q deysanmi deb o'ylagandim. Siz doim yolg'iz qolasiz deb o'ylagandim. Halovatim bo'lmasdi. Dadam nima yeydi? Issiq sovlarga kim qaraydi? Kasalmila, sog'mila? Nima qilayotgan ekanlar deb o'ylardim. Endi yoningizda kimdir bo'lsa, men ham xotirjam bo'laman. Mayli qizim. Ertaga yana gaplasharmiz. Yaxshi dam ol. Menimcha dadamga u yo'q desa kerak. Dadam bo'lsa o'zlaricha xursand bo'lib yuribdilar. Shu uyimikina yoki bunisimi? Ha, shunisi. 3-etaj, 2-podyez. Mayli, ja bo'lmasa so'rab ko'rarmiz.
Sodiq Turg'unovich, Nima deysan? doktor bilan gaplashdim. Xo'sh. Nima ekan gapir? Doktorning aytishicha, zudlik bilan operatsiya qilish kerak ekan. O'simtani vaqtida olib tashlash kerak ekan. Keyin kech bo'lar ekan. Unda oldiramiz. Lekin to'lovi bor. Korporativ kartadan to'la. O nima muammo? Bildingmi? Xo'p bo'ladi. Siz nima desangiz shu. Shundoq bo'lsin. Mana, doktorning o'zlari ham keldilar. Xo'sh, nima qarorga keldinglar? Operatsiya qilamizmi? Operatsiya qildiramiz. Men hozir to'lovni amalga oshiraman. Barakalla. To'g'ri qaror qabul qildinglar. Opa nimaga yo'q dedilar bilmayman. O'sha opa meni xotinim bo'ladi. Menga ziyon yetishini o'ylab yo'q degan. Chunki narkoz ko'tara olmayman. Shundan qo'rqqan u. Xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Vaqtida o'simtani oblashamasak, metastaz berishi mumkin. Mayli. Jahongir bor. To'la o'qib kelgin. Xo'p bo'ladi. Bu ham bormidi hali xudoyim. Mayli. Men shu yigitni bir paytlar juda qattiq sevgandim. Uni deb ota-onamga hatto qarshi chiqqandim. Kim ularni yomon desa, o'shalar meni dushmanim edi. Dildora haliyam o'sha chiroyli. Uni ko'rsam, aqlim shoshib qoladi. Uni yonida o'tirib, termulib to'ymasdim. Qanday qilib usiz yashayapman, hayronman. Aqldan ozib, jinni bo'lib qolmasam bo'ldi edi. Yuragim ham, oyog'im ham u tomonga tortaveradi. Es hushimdan ayrilgan yigitni ko'rsam, yuragim xapqirib ketadi. Ikki yuzim qizarib, oyoq qo'lim qaltirab ketadi. Men bu tuyg'u o'tib ketgan desam, hali ham yuragim uni ko'rganida qinidan chiqib ketay deyapti-ya. Nahotki bu tuyg'u o'tib ketmagan bo'lsa? Nimaga ortimdan kuzatib kelyapsiz? Nodir opani keliniga rahmim kelib ketdi dadasi. Ha, ko'rinib turibdi. Qattiq siqilib qolishibdi. O'zini tutib turibdi-yu. Lekin ichi yonib turgani shundoq bilinib turibdi. Hayot shunaqa ekanda. Bir kunda hamma narsa o'zgarib ketar ekan. Nodir opa juda ham tirishqoq ayol edilar. O'g'lini ham, kelinni ham tashlab qo'ymaganlar. Kelini har gapida oyjon shunaqa qilardilar deb turibdi. Qarab turib yuragim ezilib ketdi. Qaynonasiga rosa suyanib qolgan ekanda. Uyda katta odam bo'lsa, boshqacha bo'ladi-da baribir. Shunaqa paytda odam onasini qattiq qumsaydi. Ularga ham qiyin bo'ladi endi. Erkak kishi ichiga yutadi. O'zim shundoq ketyapman. Ko'cha hammaniki. Hali shunaqami? Menga aytadigan boshqa gapingiz yo'qmi? Men gapiradigan gapimni gapirib bo'lganman. Keyin afsuslanmaysizmi? Afsuslansam kerak. Nimaga unda ko'chamga kelib qorovullik qilib o'tiribsiz?
Bolalarimni sog'indim. Yolg'on gapira olmaysiz. Meni ishontira olmadingiz. Siz meni deb kelgansiz. Afzal aka, bir og'iz kechirdim deng. Yana oilamizni tiklaymiz, yana birga yashaymiz. Hammasi ortda qoldi. Jon Afzal aka, meni qiynamang. Bolalarimizga ham rahmingiz kelsin. Men hali senlarni kechirganim yo'q. Hali shunaqami? Shunaqa. Unda o'zingizdan ko'ring. Bilasizmi? Keliniga qarab turib, o'zimni esladim. Yangi tushgan kelinlik paytim. Qaynona oyijonim bir kun qishloqqa ketsalar ham dovdirab qolardim. Sen o'shanda ham eplolmasding. Hozir ham eplolmayman. Lekin baribir ham uyda katta odamni borligi yaxshi. Uyni fayzi bo'ladi. To'g'ri aytasan. Xudo hech kimni ota-onasidan ayirmasin. Aytganing kelsin. Hali vaqt o'tib, hammasi iziga tushib ketadi. Ish qilib Nodir opani tezroq chiqarishsin. Ilohim shunaqa bo'lsin. Ajrashmoqchi ekansan, sudga ariza beribsan. Suymaganga suykalma deyishgan. Balki ajrashganimiz ham ma'quldir. Dadang qilyaptimi bularni hammasini? Shunaqa. Ikkalanglarni o'rtanglarda men bilan bolalarim qolib ketdi. Darrov kuyovam top beribdi-da dadang. Shunaqa. Nima edi? Bilaman. Dadang ham aytadi, ham qaytadi. Shunaqa. Men o'sha insonning qiziman. Mayli, ajrashish kerak bo'lsa ajrashamiz. Ajrashing. Bolalarimni uvoli tutsin. Bildingizmi? Sizni Xudoga soldim. Sizni endi hech qachon kechirmayman, bilib qo'ying shuni. Bo'ldi, uyg'onamiz. Qani, Izzat, tur oqa bolam. Izzat, tur. Uyg'on bolam. Uyg'onding-a? Bolaqa. Voy, Ilyos, tur. Tur oqa shumtaka. Qani, tur oqa. Uyg'on. Uyg'on deylarmi? Voy. Tezda yuz qo'linglarni yuvinglar, bo'linglar. Voy. Ha? Ertalabdan bolani uyg'otib olding? Ha, bugun ishga vaqtliroq borishim kerak. Shunga. Opa yo'qlar. Ha, bolani o'zim maktabga olib borib qo'yardim. Mayli, hech bo'lmasa qorinlarini to'yg'izib, choylarini ichirib olay. Ha, dadasi. Keyin bugun sal kechroq kelishim mumkin. Ovqatni tayyorlab qo'yganman. Isitib yersizlar. Mayli. Yuring, unda bolalarga qaraylik. Qani, yur. Ha, yuring. Dadajon, yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi, rahmat. O'zinglar yaxshi dam oldinglarmi? Siz yaxshi ko'rgan ovqatingizni qilyapman. Yaxshi. Bugun Said seni bir joyga olib borib keladi.
tayyor bitta salonni sotuvga qo'yishibdi. Ishlab turgan joy ekan. Mijozlari ham tayin. Bugun borib bir ko'rgin. Agar senga ma'qul bo'lsa, shartnoma qilamiz. Zo'r-ku. Dada o'zi nimaga sotayotgan ekan? Pul kerak bo'lib qopti. Shunga. U odamning boshqa bizneslari ham bor ekan. Xo'p. Kechasi kech qaytdingmi? Kelganingni ham bilmayman. Haligi ko'chaga chiqsam kuyovingiz pastda o'tirgan ekan. Nimaga kelibdi u it? Shunchaki aylangani chiqqanmish. Seni yana aynatdimi? Yo'q. Aksincha. Meni hali kechirmabdilar. Buni qarang-a. Sen uni kechirmaga zormisan? Dada menga alam qilyapti. Nima uchun men uni deb jabr chekishim kerak? Qaysi aybim uchun? Qizim, siylaganni it bilmas deyishadi. Sen o'zingni ayblama. Bu yigit seni qadringga yetmayapti. Dada kechasi bilan o'ylab chiqdim va bir qarorga keldim. Xo'sh, Saidga imkon bermoqchiman. bu boshqa gap. Gaplash, o'rgan. Seni hech kim shoshiltirayotgani yo'q. Shunchaki unga bir marta imkon ber. Xo'p. Ovqat yeb pishib qoldimi? Ha, hozir. Suzoqo, baraka topkur. Aka, Va, o'zim tayyorlardim. Shu ahvolingizda hech qisi yo'q. Keling, o'tiring. Siz ham kecha kech qaytdingiz. Uni ustiga kamiga uxlay olmay chiqdingiz. Shunga sizni ovora qilgim kelmadi. kechasi uxlay olmaganimni bilibsiz-da. Xotiningiz bilan ko'rishdingizmi? Gaplashib oldingizmi? Ha, ko'rishdik. Lekin baribir kelisha olmadik. Uni ko'rmasam, ko'rgim keladi. Lekin qarshimdan chiqishi bilan asablarim buzilib ketadi. Qilgan ishlari esimga tushadi. O'zim ham bilmayapman nima bo'layotganini. Mana shuning nomini firoq deyishadi. Ko'rgansiz, o'tgan kunlarda aytishadi-yu. Haydarish kuyiga chaling deydi-yu. O'zi oxirgi payt faqat haydarish kuyini eshitib yuribman. Afzalbek, kechirish shunchalik qiyinmi? Ha, ozgina qiyin bo'lyapti. Qayerlargadir uzoq-uzoqlarga ketgim kelyapti. Charchadim. Loyihani yakunlamaganimizcha hech qayerga ketmaysiz. Assalomu alaykum, keling. Va alaykum assalom. Mana buni otaxonga oluvdim. Nima bu? Chig'atoy pati, qaymo. O'zlari yaxshi ko'radilar. Kiring uyga. Rostdan kiraymi? Nimaga hayron bo'lasiz? Kecha o'zing uyingiz bormi, yo'qmi deb haydayotganding-ku. Bugun fikrim o'zgardi. Bu sizni ham uyingiz. Kiravering. Tavba, ayollarning fikri juda tez o'zgaradi.
Otaxon seni bir joyga olib borib kelishimni aytgandilar. Shunga keluvdim. Men hozir tayyor bo'laman. Siz ichkariga kirib turing. Yo'q, men pastda bo'laman, mashinani oldida kutib turaman. Xo'p. Said aka, kutib qolmadingizmi? Yo'q. Bu kayfiyati ancha yaxshi. Ha. Va nihoyat orzularim amalga oshadigan bo'ldi. Salon ochish orzuyingmidi? Ha, bolaligimdan orzu qilardim buni. Hozir oson bo'lib qolgan-ku. Puling bo'lsa bo'ldi. Xohlagan joyingga salon ochsang bo'ladi. To'g'ri, lekin menga erim ruxsat bermasdilar. Shunga bu orzuyim amalga oshmasa kerak deb o'ylagandim. Xafa bo'lmagin-u, boshqacha fikr yuritar ekanda. Unaqa emas. U aqlli odam. Shunchaki meni juda ham qizg'anadi. Sizchi? Mayli-yu, keraksiz rashk. Kerak emas-da. To'g'ri. Baribir aro yo'lda tashlab ketarkan. Nima qilardi qizg'anib, tushunmadim. Bu taqdir, Dildor. Bilmadim. Lekin odamzod nima bo'lishini bilmas ekan. Shunaqa. Qani, ketdikmi? Ketdik. Hozir. Voy. Assalomu alaykum. Voy, assalomu alaykum. Zulfiya opa. Yaxshimisiz? Yaxshiman. Keling. Ha, opa, uzri ertalabdan bezovta qildim. Hech qisi yo'q. Kiring uyga. Ha, Rustam aka uydamilar? Ha, uydalar. Tinchlikmi? Haligi Nodir opa pora bilan qo'lga tushdilar. Baribir ushashibdi-da. Kimdir sotgan shekilli. O'zi shunaqa bo'lishi ma'lum edi. Shunga Rustam akani oldilariga kelgandim. Qani kiring ichkariga. Hozir chaqiraman. Kiring. Rahmat. Keling. Keling o'tiring. Qani, ilohi omin. Qadam yetdi, balo yetmasin. Men Allohu akbar. Xush kelibsiz. Rahmat. Yaxshimisiz? Yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Uydagilar? Ishxonaga borishdan oldin kirib o'tay degandim. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Kichkintoy qalay? Yaxshi shekilli. Yuzlaringizga kulgu yugurib qopti. Ha, shunaqa. Endi opa bo'lmasalar, meni ishga olarsizlar? Olamiz opa, olamiz. Siz bizga keraksiz. Qanday yaxshi-ya? Hozir chaqiraman. O'zim ham sizlarni rosa sog'indim. Maza qilib gaplashamiz, xo'p? Hozir. Dadam mana shu salonni olib bermoqchilar. Siz ham bir ko'ring degandim. Ancha yildan beri salonda ishlagansiz. Ha, yangi salonga o'xshaydi. Tayyor yurib turgan salon ekan. Faqat shu 2-qavatda joylashgani noqulay ekan. Yoshi kattalar lift bo'lsa ham qiynalishadi. Yoshi katta onaxonlar ham keladi-yu. Bu gapingiz ham to'g'ri. Yana o'zingiz bir o'ylab ko'ring. Yo'qsa, olavering. Mijozlari o'rgatilgan bo'lsa, yurg'izish qiyin emas. Agar sizga yoqqan bo'lsa, yoqqan xonangizdan o'zingizga joy qilib beraman. Buncha yaxshi. Faqat bitta shartim bor. Meni yuzimga alohida parvarish qilasiz. Xo'pmi? Bo'ldi, kelishdik. Qani yuring,
nonushta qilamiz. Men o'zim sizga kofe olib beraman. Mayli, kofe joni dilim. Qani yuring. Matlubaxon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi. O'tiring. Rahmat. Nima gaplar? Nodira Xalilovnani qamashdi. Iye. Ochko'zligi boshiga yetibdi-da. Shunaqa shekilli. Endi opayam majbur bo'lgan bo'lsalar kerak, menimcha. Demak, pora bilan qo'lga tushganding. Shunaqa. Rustam aka, qamalib ketmasinlar. Olib chiqishga yordam berasizmi deb kelgandim. Nech pul bilan qo'lga tushibdi? 300 bo'lsa kerak. Aniqni bilmadim. Ahmoq. 300 uchun hayotini barbod qildi. Balki undan ham ko'proqdir. Hali oldilariga borganim yo'q. Shunga to'g'ri yoningizga kelgandim. Shahardagi eng yaqin qarindoshlari sizsiz shekilli. Boshqalari bo'lsa ham men tanimayman. Mayli. Men borib bir xabar olaman. Surishtirib ko'raychi. Tushunganingiz uchun rahmat. Mayli, unda bora qolay. Ishga kech qolaman. Suv choydan ichib keting. Yo'q, boshqa safar. Boshqa safar. Mayli, bo'sh bo'lsangiz kasalxonaga o'ting. Xo'p, mayli. Gaplashib o'tiramiz. Mayli, yaxshi yetib oling. Men sizni kuzatib qo'yaman. Rahmat. Yaxshi boring. O'tarman. Xo'p, o'tamiz. Xo'p. Qilmishlari o'zini boshiga yetibdi-da. Bu oldin ham shunaqa qiliqlari bormidi? Bilmadim. Men o'z ko'zim bilan ko'rmaganman. Lekin ishxonadagilar gapirib turishardi. Sen bu yerda nima qilyapsan? Shefni oldilardi. Yaxshimilar? Hozirgina operatsiyaga olib kirib ketishdi. Operatsiya? Kim ruxsat berdi? Nimaga o'zidan o'zi operatsiya qiladi? Ahmoqmi bular? Said akani o'zlari hamma hujjatlarni to'g'rilaydilar. Sizga havasim keladi. Havas qilmay qo'yavering. Meni og'riqlarim juda ham ko'p. Og'rig'ingiz dardisar eringizmi? Meni o'lishimni kutganlar qancha? Unaqa demang. Ilohim, umringiz uzoq bo'lsin. Siz bilan hali qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p.